Ana jigarlarimiz, ana endi bundan buyoq yangilik. Moshin olganga bitta kalpak qo'shib ham beramiz. Ey, ilojimiz bo'lmadi axiri. Jigarlarimiz keling. Ana atiga bir kir yurgan bu to'rtta balon qo'yilgan, yumshoqcha ana zo'rdan qo'yilgan. Kraskasi polni родной. Egalari военный ekanlar. Tsh, aziz obunachilarimiz, ana bitta lakcha bosib qo'ying, ay joni sog' bo'lsin. Ana sizniki lanseti qo'yilgan. Metan gaz balon qo'yilgan. Hech qanaqa xarajati yo'q. Olasiz, maza qilib minasiz, bo'ldi. Atiga bir kir yurgani bu aytganimizda Sonus motor, luks konditsioner hammasi bor. Muammosi yo'q. Toza qilish kerak, toza qilish. Oh, oh, ana sinnig'ini so'raganlar uchun. Lekinchi narxini ham biza 4,5 dan kirdik. 4800 qildik bo'lmadi. Egalari 5200 taga deyishdi. Xullas, o'rtaga kelishib olasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bitta lakcha bosib qo'yavering.